Bugun 20-noyabr kuni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Klara Jalilova 82 yoshida vafot etdi. Sevimli aktrisa Klara Jalilova Maftuning men, Kelinlar qo'zg'oloni, Chinor tagidagi duet, Temir xotin, Temir erkak, Niqob va boshqa ko'plab filmlarda o'ziga xos rollarni ijro etgan. Ayniqsa uning Maftuning men filmidagi roli o'zbek xalqining yuragidan joy olgan. Humanus axborot portali marhumaning oila a'zolariga va yaqinlariga chuqur hamdardlik izhor qiladi.